Biz har doim bilik sizga eng baxtli oilalarni ko'rsatishda davom etamiz. Barcha-barchaga assalomu alaykum. Studiyada Sardorbek va Farangiz. Xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Bugungi qahramonlarimiz to'g'risini aytaman, meni hayratga solishmoqda. Kelishgan. Kostyumlari o'zlariga yarashgan. Ro'mollari shunaqa chiroyli, go'zal, eng yoqimlisi ko'zlarida muhabbat bor. Bugungi qahramonlarimiz uzoq yillar davomida bir-birlarini yaxshi ko'rib yashab kelishmoqda va biz bugun ular bilan shirin suhbat quramiz. Bugun studiyamizda shedevr mehmonlar Bahodir Nishonov va Adiba Aya Nishonova. Turmush qurganlarga yarim asr, ya'ni 50 yil bo'lgan. Tanishganlarga esa undan ham ko'p. Ularning bugun 3 nafar farzandlari va 9 ta nabiralari bor. San'at va san'atga umuman begona soha vakillarining hayot yo'llari oilada tutashgan. Kasblar har xil, ammo fikrlar bir xil. Ikkalamizni bugun diqqat bilan ko'ring. Ham havas qilasiz, ham o'rganasiz, ham mazza qilasiz. 50 yildan beri biz hozir Bahodir akam bilan ozgina gaplashib, xuddi bir 50 yildan beri Adiba akamga chidab yashab kelayotgandek gaplarni gapirib beryaptilar. Aslida bu haqiqat emas. Haqiqat emas. Aslida Adiba ayiz meni erkaligimga, har xil galgi nimalarimga chidab kelyapti aslida, teskarisi. Mana hali aytding, Sardor o'zing aytdingki, ukajonim 75 ga chiqqanga o'xshamaysiz deb. Mana u kishini, mana shu kishi yordamda. Bu kishining hissalari katta. Men yaxshi ko'rgan ovqatni nima ovqatni pishirib bering desam, pishirib beradilar. O'tiring desam, o'tiradilar. Turing desam, turadilar. Qaysi erkak xotinidan qo'rqmaydi Bahodir aka? To'g'ri. Vaqti bemahal qo'rqmam turamiz. Shunaqa qilish ham kerak endi. Ularni hurmat qilmasangiz, ularni bu izzat qilmasangiz, endi qarz ikki qo'ldan chiqadi-da, Sardor Farangiz. Shuning uchun siz qanchalik insonga munosabatda bo'lsangiz, u inson ham sizga shunday munosabatda bo'ladi. Do'q, haligi balandan kelib, osmondan kelib gapirsangiz, u ham to'xta, kim bu deb. Lekin chiroyli gaplar gapirib, ko'ngilni olib gapirsangiz, har qanday nima bo'lsa ham, har qanday inson bo'lsa ham sizga xuddi o'shanday muomala qiladi-da. Bunaqa xulosaga qancha muddatdan keyin kelgansizlar turmush qurgach? Bir ko'rib o'ylaysan, ikki ko'rib fikr qilasan degandek, eng kerakligi atrofda aurada yaxshi insonlar bo'lish kerak-da atrofingizda. Alloh taolo menga mana bir ajoyib ota bilan bir betakror onani berdi. Buni ustiga qarang, shunaqangi bir qaynata, shunaqangi bir qaynanani berishdiki, ba'zi vaqtda Alloh otam bilan onam kechirsin, ba'zi vaqtda ota-onamni farqlamay qolardim. Qaysi birlari ota, qaysi birlari ona. Shunchalik qaynatam, qaynanam tilla odamlar edi. Endi qaynatam bilan qaynanam men biror marta eshitmaganman bir-birlarini sansiraganlarini. Eshitmaganman. Ikkita oila, ikkita qudalar ham bir-biriga mana o'xshashgan ekan. Shunday. Adibaxon ayamiz, Bahodir akam sinfdoshlari o'zi. Sinfdosh. Turmushga 50 yil bo'lgan bo'lsa, bir-biringizni uchratganingizga necha yil bo'lgan unda? 66-yilmidi? Ha, 66-yil. Bilachi Toshkentga ko'chib kelishgandik, bizani sinfimizga 10-chi sinfda kelganlar. Bir yil oxirgi yil birga o'qiganmiz. Demak, muhabbat aynan 10-chi sinfda paydo bo'lgan. Otam Namanganda qishloq xo'jalik bo'limini boshlig'i edilar. U kishini vazirlikka chaqirib, savxozlar ministrligini tuzasan, tashkil qilib birinchi ministr bo'lasan deb 66-yil yer qimirlagan kuni biz otam bilan Toshkent mehmonxonasida edik. 162-chi maktab Chilonzordagi. Hali ham bor. Hali ham bor. Ana o'sha yerga 10-chi sinfga kelganman, yangi o'quvchi bo'lgan uchun eng oxirgi partada o'tiribman. 1-chi kuni, 1-sentabr kuni hamma kel bo'lgan endi. Men endi hamma kel bo'ldi shekildisam, kim bir payt eshigi ochilib Bir oq qush ma misoli deng, bir go'zal. Ya haqiqatda bu behazil benazirdilar. Soch. Ikki marta qaytarib nima qo'ygan? Tushursa yergacha tegadi. Endi qusun endi qo'yaverasiz. Har qanday inson qaraganda yuragi jizilaydi.
Men hem o'sha paytda birinchi marotaba yuragim jizillagandi. Birinchi marotaba? Yo'q, birinchi marotaba jizillagansam xato bo'ladi. Ha, endi 16 yosh bo'lgansiz. 3-sinfda ham bo'lgani bir marta. Lekin haligi erkak bilan ayol desam ham yo'q. Nima desam ekan? O'sha bir boshqacha tuyg'u bo'lganda. Aha. Haligi shurik gaz suv ichib turganda nimadan napraydan? Lider. Aha. Xuddi o'shanaqa bo'lganda ishon. Xuddi shunday bo'lgan. O'sha tuyg'u hali ham esingizda? Esimda. Adibaya, sizda-chi? Nima sezgansiz? Mana yangi yigit kirib kelgan sinfingizga, yangi o'quvchi, e'tiboringiz tushganmi yoki xato qarmagansiz? Men sinmaganlar. Ayo'q. Men aytaveray nima bo'lganini. Shunday o'tib ketganlar, biz hali-ga bo'lib qolaverganmiz. Gridon bo'lib o'tiraverganmiz, yana o'tirganlar. Qachon e'tibor qaratgansiz keyin oshig'ingizga? Armiyadan kelganimdan keyin. A, yo'q, ungacha hech qanaqa maktublar yozilmagan. Armiyadan kelganimdan keyinmi yo? Qanaqa armiya? Aha. Ungacha yo, o'sha maktabda anaqa. Maktabdami? Darroq bilingan, yangi bola kelgan, lekin anaqa qarasak juda ham yaxshi o'qir ekanlar. Aha. Keyin armiyaga ketganlar. Armiyadan o'shanda ham sinfimizda mana to'ylar u bular bir xilla vaqtlarda turmushga chiqqan. Biz endi institutga kirib, institutda o'qib yurgan paytlarimizda lekin shu to'ylarda anaqalarda uchrashib, shuna qilib, lekin boshidan endi o'sha hammamizga yoqib qolganlar, hamma anaqa. Endi balki hamma sevib qolmagandir-ku, o'shalar ichida men ham birinchi boshida emas-ku, keyin qandaydir anaqa kelganda. Demak, armiyadan boshlangan asl tuyg'u, ya'ni xatlar yozganmi? Ha, shuni so'ramoqchi edim-da, xatlar yozganmiz. Endi xatlarda unaqaligi o'ldim, kuydim degan gaplar yo'q, endi yaxshi yuribsizlarmi? Ha, ob-havo qanaqa? Mana bu yil turmushingizga 50 yil bo'lar ekan. Keling, 50 yil ortga qaytamiz va to'yni eslaymiz, chunki bizga har safar bu jon larimiz va siz kabi insonlar kelganda aynan to'y qiziqdi, chunki hozirgi paytdagi to'ylar butkul boshqacha. Sizlarda qanday bo'lgan, qayerda bo'lgan, nech kishiga mo'ljallangan to'y bo'lgan? Eslatmang, to'yimiz bo'lmagan desam ham bo'laveradi. Shunaqa. Qanday qilib? Biz Toshkentdan ertalab 3 ta mashinada avtobusga kelin, kelin yanga, butun qarindoshlar, hech tushunmayman. O'shanda 2 ta mashina, yengil mashina. Ha, kelin bilan kelin yangasini olib ketavergandi. Endi texnikada yarim yo'lda buzilib, boshqa qilib kuyov men yetib borganman Namanganga. Kelin yo'q. Kelin yo'q. Voy. To'y o'tib, kelin kuyovsi to'y o'tib bo'lgan. Voy. Keyin biz borganimizdan keyin bir soatdan keyin kelishgan avtobusda orqa bir avtobus emas, anaqa gruzovoy mashinaning orqasida. O'sha gruzovoy mashinaning orqasida kursdoshlarimiz gruzovoyda borgan. Hammasi aktyorlar. Bular boshqa yo'ldan ketganda, bular Leninobod bilan ketganda avtobus. Keyin borsak, kechasi endi 12 dan keyinmi shunaqa borganmiz-da. Borsak, mehmonlar o'tirib, ana qilib yeb, ichib ketib bo'lishgan. Bizani o'tkazib qo'yishdi. Kursdoshlar hammasi ashurlar, to'y, o'yin kulgi qilib. Kursdoshlarga to'y bo'lganda, endi biz haligi birimizni sog'lab endi yonlab o'tirganimizga xursand edim. To'y bilan, men hozir esimda ham yo'q nima bo'lganlar. Ota-onalar hozir yoshlarni to'yga ko'proq ham ahamiyat berishadi-yu. Mana gap to'yda emas, to'y bo'lmasa ham 50 yil baxtli yashash mumkin. O'sha vaqtlarda ota-onalar ko'pincha farzandlari bilan hisoblashishmaganda turmush qurishayotganda. Masalan, ikkita ota-ona o'zligiga kelishgan, bo'ldi, senga qizimni berdim, o'g'limni berdim va o'g'ilga shu qarorni aytishgan, ular buni majburan, balkim xohish yoki xohsiz qabul qilishgan, yashab ketaverishgan. Lekin sizlarda baribir tanlov o'zingizlarda bo'lgan ekan. Hozir kelinlar to'yxonani tanlayapti-yu. Kuyovlar ham to'yxonani tanlayapti-yu. Biz qanaqa to'yxona bilamiz? Bizga biz to'y bo'lsa o'tirib nima qilsa bo'ldi bizga? Nima? Mahrga gelib so'rayotganlar bor ekan. Masalan, menga Sardor berib bu paytda to'yxonami, boshqami, uni nimasi bo'lmagan. Ahamiyatsiz. Eng kerakligi biz birga bo'lishimiz, to'yimiz bo'lishi shu.
Siz armiyada qancha kutgansiz? Hozirgina eshityapmiz mana to'yxona tanlashar ekan. Shunaqa. San'atkor tanlab berishadi. San'atkor tanlab. Yana deylik, kelining aytgani bo'lmasa, unda to'ylar ham ba'zida buzilib qolyapti. Buzilib qolyapti. Men uni istagandim, men buni istagandim. Bu shuni aytmoqchimanda, mana otalar so'zi aqlning ko'zidan keyin ko'p redaksiyaga xatlar keladi. Mana o'zimga ko'p xatlar, ko'p qo'ng'iroqlar keladi. Ko'cha ko'yda to'xtatib olib, odamlar dardini aytadiki, haligidan eshitsangiz hayron qolasiz-da, yoqangizni ushlaysiz. To'qlikka sho'xlik. To'qlikka sho'xlik. Bahodir aka, yaxshimisiz? Sizni ko'rganimdan juda xursandman. Men ham xursandman. Rahmat. Syomkadan vaqt ajratib kelganingiz uchun katta rahmat. Hozir mana Bahodir akaning qo'llarida ssenariy. Syomkadan bir necha vaqt ajratib intervyuga keldilar. Bahodir aka, o'zi mana shunday bitta kofeni olib, nimalar haqida xayol surasiz? Mana shu yoshingizda. Juda ko'p narsalar to'g'risida. Qani endi bir hech bo'lmaganda bir 20 yil yosharganimda. Hech bo'lmaganda. Nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Yo, juda ko'p narsani o'zgartirmagan bo'lardim-ku, ko'p qilgan xatolarimni qilmasdim-da. Afsuski, bilib-bilmay xato qilib qo'yganmiz. Men afsus. O'sha xatolarimni qilmasdim. Afsus. Lekin salkam 76 endi. Xo'p, teatrda siz uchun armon bo'lgan rol. Kinoda bilaman, ko'p janrdagi rollarni ijro etgansiz. Lekin teatrdachi? Teatrda nima orzu qilgansiz? Endi bilasiz, men o'ynamoqchi bo'lgan rollar nuqul katta yoshdagilarga. Mos kelmagan sizning davringizga, yoshlik paytingizga. Suna. Keyinchalik Sunaning otasi o'sha Montanelli. Yoki bo'lmasa mana oxirgi paytlarda Qirol Lir. Hamlet. Endi ular Romeo. Oh, Romeo. Baribir hamma aktyor mana shu rolni ijro etishni orzu qiladi, Romeo rolini. Chunki farangiz hamma ham muhabbat nimaligini his qiladi-da. Ayniqsa birinchi muhabbatni. Lekin bir narsaga hayron qolamanki, nima sababdan mana birinchi muhabbatga uylanmaydi ko'pchilik. Mana ko'pchilik. Nima uchun shuni aytingda bizga? Hayronman. Masalan, mening birinchi muhabbatim 5-sinf sinfdanmikin. Shunaqa bo'lganda, yo to'g'risida adabiyot o'qituvchimiz bo'lardilar-da. Yaxshi ko'rib qolgansiz. Shunaqangi bir go'zal ayol edilarki, gapirish nimalari, kiyinishlari, endi sinfdagi hamma o'g'il bola yaxshi ko'rganda. Hozir ko'ryaptilar-da, Adiba opa. Biladilarmi bu? Ha, biladi. Endi o'qishi mendan necha yosh katta bo'lgan. Iloji yo'q endi. Bahodir aka, mana qarang. Muhabbati uchun kurashmayotgan insonlarga nima degan bo'lardingiz? Mana hozir u yigitlar, qizlar 20 yosh, 25 yosh, aborani 30 yosh. Nima qilarsin muhabbat yo'lida? Kurashsinmi? Qanaqa qadamlar qo'yirsin? Nimalar qilarsin? Axir yoshlik qaytmaydi, to'g'rimi? Kurashmasa muhabbatni o'zi yo'q-ku, farangiz. Yaxshilik, boylik, davlat faqatgina mehnat, kurash bilan qo'lga kiritiladi-ku. Xuddi shunday o'sha yaxshi ko'rgan qizi ham. Uni talabgorlari qancha bo'ladi u qizniku? Shuni ichidan kurashib siz g'alaba qilib keching, mana shuni yechib qo'ying. O'shani ichidan man yengib o'tishim kerak-ku manku. Man o'sha sevgan qizimga man ular 5ta 10tasidan ko'ra men munosibroqman deb isbotlab berishim kerakmi? Bu kurash emasmi? To'g'ri. Demak, men harakat qilaman unga yoqish uchun. Kurashamanda. Kurashmasa qanaqa muhabbat? Demak, kurashing deysiz. Albatta. Kurashsiz uni hayotiy tajriba shuni ko'rsatadi, kurashish kerak muhabbat uchun. Albatta. Eng yaxshi ko'rgan she'ringiz bormi? Yaxshi ko'rgan she'rimmi? Eng yaxshi ko'rgan she'rim Vatan to'g'risida. Bu siz bo'lmaydi. Nega ayamaydi odamni odam? Urib sindiradi qalb shishasini.
uvoz solib yig'laydi olam qavmlarda mehr yo'qolgan kuni. Nega ayamaydi odamni odam? Tilini qurol qilib tutadi o'qqa. Jigardan jigarga yetganda sitam bor aqidalar chiqadi yo'qqa. Nega ayamaydi odamni odam? Ko'zlar bir-biriga qadaydilar cho'p. Nega dunyosining adolati oz? Nega yaxshilardan yomonlari ko'p? Nega ayamaydi odamni odam? Mehr deganiga kelmoqda qiron. Nega ochligidan o'lib qolsa ham ilonni hech qachon yemaydi ilon? Nega ayamaydi odamni odam? Qancha bo'lgan sari bo'lay deb o'zim dunyo dunyoligini qilgandan beri qarg'a qarg'a chiqmaydi qarg'aning ko'zim. Nega ayamaydi odamni odam? Ko'nglini og'ritib ko'nglini xushlar. Nega osmonning bir qarichini talashib bir-birini qirmaydi qushlar? Nega? Nega ayamaydi odamni odam? Juda ta'sirli. Aktyor bo'laman, mashhur bo'laman, katta bir filmlarda, sahnalarda rol o'ynayman degan orzulari bo'larmidi o'sha vaqtlarda? Bilanimmi? Aha. Aha, butun anaqalar bilan, jonli dillari bilan, jon jahdlari bilan bular tuzga ishga borganlar, o'sha yerdan qimirlamay ish ancha paytgacha chiranchoq qiyon degan eng zo'r rollari bor. Ana shu chiranchoq qiyonni bitta miltiq ko'tarib o'ynab yurardilar. Qanchalik tez-tez teatrga borib, turmush o'rtog'ingizni qo'llab-quvvatlab spektakllarda o'tirardingiz? Men to'g'risi bormaganman. Yo'q, bormaganman. Biron martami? Yo'q, biron martami. O'sha davrlarda borganlar yo'q, lekin hali boshqalarni xotiniga o'xshab har birta nimaga premyeraga har birta nimaga bormaganlar. Ishlari nima uchun? Ishlari ko'p, ertalab 8 da. Men ishlardim. Ishga ketganlar. Men ishlardim birinchidan, ikkinchidan bola chaqa. Shu uyda farzandlar nimalar ko'p, men teatrga bormaganman. Nima rol qo'yotganlarini, nima hammasini xabardor bo'lib turardim. Bo'lishib turardilar siz bilan. Xabardor bo'lib turardim. Mana shu chiranchoq qo'yganda boshqa anaqa yo'qmidirdim. Keyin keyin rahmatli Lutfulla aka bilan anaqa yaxshi-yaxshi nimalarni qo'yishgan spektakllarni. Lutfulla Sa'dullayev. Ular anaqa rahmatli Lutfulla aka bilan bitta rolni bular o'ynashardi. Dublyor bo'lib, ha? Geroyiga borgan kunimdan Lutfulla akaga, men Lutfulla akaga juda ko'p o'xshardik-da. Juda o'xshashligimiz u paytda juda yaqin bo'lganda, voy u bilan aytib beradigan bo'lsam, yana bitta ko'rsatuv qilish kerak. O'xshashligimiz. Ikkalalar bitta rolni o'ynashardi. Geroyiga bitta edi. Gulchehra Sa'dullayeva. Umuman hayotingizda moddiy tarafdan deylik unchalik qiyinchilik bo'lmagan, to'g'rimi? Bo'lmagan. Qaysi tarafdan qiyinchilik bo'lgan? 50 yil mobaynida. Endi rosa topdi, o'sha paytda masalan topib uchastka olsagan bo'lardi. Mana shu yerda keyin bolalarimiz ko'paygan. Endi bolalarimiz kichkina bo'lganda o'ylamayapmiz-da. Endi Adibaxona sal pishiqlik qilmayapti, bir yig'imayapmiz-da. Topganimizni yeb ichib o'ynab yuraveribmiz-da shunaqada. Ertangi kunimizni o'ylamayapmiz-da. Keyin o'ylab, keyin yugurib qoldik. Xudoga ming qatta shukr. Keyin sal o'zlariga keldi, lekin sal teriga degan bo'ldilar. U qachongacha bunaqa yuramiz? Qachongacha boshqam da, deb o'qilib mana qilib endi mana nasibda shu ham. Nasib, nasib. Adiba opa, qarang. Baribir boshida xarakterlar ikki xil bo'ladi, sekin-sekin bir-biriga moslashib ketadi. Baribir turmush o'rtoqlar ham mana bugun hattoki gap-so'zsiz ham bir-biringizni tushuna oladigan darajaga yetgansiz. Shunday. Bahodir akamni qaysi taraflarini siz o'zgartirishga harakat qilgansiz va qiynalgansiz shu xarakterlarni o'zgartirishga? Odatlari bordir qanaqadir bir o'zgartirgansiz? Bu inson bir umr haqiqatni
qidirgan inson. Haqiqat parvarlardi. Juda ham to'g'ri bo'lganlar. Juda ham hamma narsani o'sha qonun qoidasi bilan anaqa qilib mana shu taraflarini bu hayot, hayot uchun moslash kerak deb nima qilib yo'lga solmaganman. Baribir qiyin. Ishxonada erkak kishi asabiylashadi. Deylik, rahbardan gap eshitishi mumkin, hamkasblar bilan tortishishi mumkin va alamni olishni eng zo'r usuli esa turmush o'rtoq. Shunaqa vaziyatlarga ham tushib qolganmisiz? Ya'ni bo'lgan. Jahlda kelyaptilar, sizni umuman u muammoga aloqangiz yo'q, lekin badalini turmush o'rtoqlar to'lashadi. Bo'lgan. Endi bo'lgandir, hozir. Yo'q, bo'lgan, bo'lgan. Men agar turmushimiz shu 50 yilda sip-sildi bo'lgan. Faqat bir-birimizga mehr-muhabbat e'lon qilib yurganmiz desam, bu yolg'on bo'ladi. Bu hayot endi shunaqa bo'lar ekanki, bilib-bilmasdan birovni dilini og'ritib qo'yar ekansan, bilib-bilmasdan qo'pollik qilib qo'yar ekansan, bilib-bilmasdan ranjitib qo'yar ekansan-da. Men ranjitib nima qilgan kunlarim juda ko'p bo'lgan. To'g'ri, oilaviy konfliktdan qanaqa chiqiladi aslida? Qaysi qandaqa yo'l bilan chiqish to'g'ri? Bitta shamollab kelinadi birinchi. Oilaviy konfliktda baribir oxir oqibat ustun bo'lganlar. Ayollar jim turib yutishadimi? Qanaqa bo'ladi? Qanday ustun kelishadi? O'sha jim yutgandan bo'lsa kerak edi, indamagan bo'ladi degandan bo'lsa kerak. Lekin baribir erta bir kun o'tar, ikki kun o'tar qilgan aybingni bilasan-ku endi. Ahmoq emassan. Ha, kechirim so'ra olasizmi o'shanda? Ha, albatta. Ha? Albatta. Aha, bu yaxshi odat. Yaxshi aktyormanmi yoki yaxshi turmush o'rtog'imanmi? Siz yaxshi aktyorsiz. Onangizga o'xshaydigan tarafim bormi? Bor. Aytingchi. Siz ham mashhur bo'lish xohlaysizmi? Bizan mahalladagi mashhur ayollardan bittasi manlik. Demak, xohlar ekansiz-da? Hali ushalmagan orzularimiz bormi? Mani hozirgi kundagi bitta orzumki, shu nevaralarimni turib, baxtini, to'ylarini ko'rish. Umuman sizga qaysi bir rolim yoqmagan? Kinodagimi, teatrdagimi, yoki televideniyadagimi? Shu menga boshida o'sha miltiq ko'tarib chiranchoq quyonni o'ynagan ustiga rolingiz yoqmagan. Qaysi odatim shuncha yillardan beri o'zgarmagan? To'g'ri so'zligingiz o'zgarmagan. Mana shu 50 yil ichida ko'proq vaqtimni oilaga ajratganmanmi yoki ijodga, teatrga ajratganmanmi? Ijod, teatr bilan birga do'stlaringiz ham bordi. Ana o'shalar bilan birga ko'proq bo'lib ketgandi. Bizaga sal kamroq. Ba'zida men bilan tortishib spektaklga ketsangiz, rolga salbiy ta'sir qilganmi? Albatta. Albatta ta'sir qilgan. Ijodim boshlangandan beri yulduzlik kasallik bo'lganini sezganmisiz? Endi baribir ham qanaqadir bir o'zingizga anaqa yoqib, iftixor bilan anaqa qilganingiz agar o'sha yulduzlik kasallikka yaqinroq bo'lsa, balki sezgandirman. Qaysi ayol aktrisa sizga yaxshi partner bo'ladi? Gulchehraxon Sa'dullayeva. Mana ikkalamizni 50 yillik hayotimiz to'g'rida serial olsam bo'ladi. Shuni nima deb nomlangan bo'lardingiz? Hayotning past baland so'qmoqlari degan nom qo'ygan bo'lardim. Restoranni ovqat pishirimmi yoki men ovqatim pishirimmi? Ha, siz ovqat pishiring. Yaqin-yaqindan boshlab bir 10 yil bo'ldimi sochlarimga oq kirganiga? Shunda sizni hissingiz bormi yoki yo'qmi? Bor. Agar 50 yil ortga qaytsak, yana menga uylangan bo'larmidingiz? Albatta. Uylanarmidingiz? Uylanardim. Qaysi aktrisalardan qizg'onardingiz? Ularga aytmasangiz ham, ichingizdan mana shu aktrisa bilan rol o'ynamasliklarini istardingiz. Mana hozir oradan 50 yil o'tdi, endi aytsangiz bo'ladi bemalol. Yo'q, bizagacha o'sha teatrdan uy bergandi. Hamma artistlar bitta qo'ni qo'shni bo'lgansiz. Haligi 9 etajli bitta domni yoshlar uyi deylar. O'shaning uchun sizni ko'p aktrisalar ham tanishar ekan-da o'zi. Hammalari nima? Ana
Yodgora Ziya Muhammedova, Shuhrat Rahmatli, ular bilan anaqa nima? U 9 etajlik shunaqa ediki, balkonni galereya edi. Ular nargi podyezdan chiqishardi, biz bu podyezdan, a balkondan bir-birimizni balkon ochiq. Biz yopmaganmiz balkonni. Yo'q. Anaqa. Undan keyingisi Narziddin, haligi raqqos Narziddin familiyasi nima edi? Anaqa. Nazirdin. Raqqos. Raqqos. Nazirdin ham familiyasi. O'sha ular edi, rassomlar. Usmon Azim, Azim Suyun. Hammasi bizdan domda o'sha. Olimpiya chempionlari va velosipeddan va rus Sashamidi nima edi oti? Demak, hech qanaqa rashk bo'lmagan-a sizda aktrisalarga nisbatan. Endi Yodgora hamma o'sha Yodgora bir davol qo'shni bo'lganimiz uchun. Ular kelib hamma yangilikni menga oldin aytib beradilar. Hamma tunda hamma narsadan xabardor. Oqshom ertaklarini aytganda aytib berardilar sizga. O'zi shaddod aktrisa hamma narsadan xabardor. Yaxshi ma'noda aytib berardilar. Sizni maqtab aytib berarmidilar? Demak, nazoratda bo'lgansiz-da. Ancha sirlarimni ochmagan. O'zi sirlaringiz bormi? 50 yillik sir bormi mana? Aytmagansiz. Bor. Uni aytmaysiz ham? Yo'q. Chunki uni aytishdan naf yo'q. Chunki shunday sirki, agar uni aytadigan bo'lsangiz, boshqa odamning yuragi chilchil bo'lishi mumkin. Balkim bu kishiniki, balkim meniki. Shuning uchun mani nazarimda endi shunday sirlar borki, eng yaqiningga ham aytib bo'lmaydigan sirlar borda. O'zingiz bilan birga. Faqatgina er-xotin o'rtasidagi emas, ota-onaga, ishga, boshqaga bo'ladi-da bu sirlar. To'g'ri. Endi xomis degan bandamizda bilib-bilmay xatolar, gunohlar, qattiq gunohlar ham qilib qo'yamiz-da orada. Kim bilan sirlashasiz? Hozirgacha. Endi mana hozir hayajon bilan. Faqat ular bilan. 3 ta farzanddan san'at sohasida yo'q-a hech kim? Yo'q. Nevaralardachi? 9 ta nabira bor, 8-tasi o'g'il ekan. Bitta dona qiz. Malika. Malika. Erka toy. Lekin bilasizmi, farzandlarimda ham nima suluqi ham bor, hammasini ham suluqlar bor. Lekin men majbur qilmadim, chunki bildim mani kasbim qiyin. Bizni kasbimiz birovga bog'liqda. Biz birovdan ish kutamiz, chaqirishini kutamiz. O'shaning uchun unga yoqishga harakat qilamiz. Chun aktyorlarimiz ko'p sevib, ko'p ajrashib, ko'p uylanib, ko'p turmushga chiqadi-da. Chunki u men uni tushunaman uni. Men o'zim san'atkor bo'lganim uchun men uni tushunaman. Mana shu narsa haqiqatdan bor narsa. Xalqimiz ham shunaqa fikrda o'zi Bahodir aka, ya'ni san'atkorlar deylik oila parvar bo'lmaydi deyshadi. Turmush o'rtoqlari ko'p bo'ladi deyshadi. O'ynagan partnyorini yaxshi ko'rib qoladi deyshadi. Yaxshi. Men masalan kinoda yaxshi ko'rmasam qana qilib keyin obrazdan chiqish kerak. Qana qilib keyin ketmaydi obrazdan chiqib. Mana ko'ryapsizmi, siz bilmagan narsalar bor ekan, o'ylagan bo'ladilar, indamayaptilar-da. Biladilar. Men o'zi kelib aytganman boshlanishda, birta rasmlarni ko'rib, nimani ko'rib men bilganman undoq qaraganlardan. Endi baribir quchoqlashasan, go'yo o'pishgandek bo'lasan, lekin rostdan quchoqlar rostdan o'pmaysan uni. Olay nima bo'ladi hamda oladi haligi chegara bo'ladi-ku, lekin tomoshabin go'yo o'shani sahnada go'yo rostdan quchoqlab rostdan o'pyotgandek bo'ladi-da uni. Keyin kelib texnologiyasini tushuntirib berganda keyin xotirjam bo'lganlarda. Haqiqatdan baxtli oila, 3 ta farzand, 9 ta nabira, bobolik, buvalik, bu danagidan mag'zi shirin. Hozir mana hattoki 75 yosh bo'lsalar ham kunni asosiy qismi baribir suratga olish maydonchasida. Ozgina vaqt nabiralar bilan, farzandlar bilan o'tadi. Kimni nafaqasi ko'proq hozir o'zi? Men. Yaxshi. Bahodir aka, tez-tez sevgi izhor qilib turasizmi? Tez-tez sevgi izhor qilib turasizmi? Yo'q. Yo'q. Men soxtaligini yomon ko'raman. Aha. Harakatlar bilan ifodalaysiz muhabbatni. Bugul sizga, rafiqangizga topshirasiz, faqat muhabbat izhori bilan birga. Shu borada bir nima keldi. Zulfiyaxon Mo'minovaning she'rlari: ayolga gul bering. Shunday gullar kim erkak yuragida ungan gul bo'lsin. Oh! Ayolga gul bering, shunday gullar kim
erkakining mehrida ungan gul bo'lsin. Azizam deng, onajonim, e'zozga o'rang, ko'zingizga surting etaklarini, mana shu mo'tabar ayollar tuqqan o'zbekning zabardas erkaklarini. Baloy ish dashti biyobonida yuragi ezilgan ezilmagan ayol bormikin? Taqdirning beshafqat tosh bo'ronida bag'ri tilinmagan ayol bormikin? Har bir erkakning umr yo'lida balodan qutqarib qolgan bir ayol bor. Ajdaho og'zidan, jar yoqasidan sochi bilan sug'urib olgan ayol bor. Ayolga gul bering. Shunday gullar kim? Erkak bardoshida ungan gul bo'lsin. Ayolga gul bering. Shunday gullar kim? Erkak ko'z yoshida ungan gul bo'lsin. Ayolga gul bering, gul bering, gul. Zo'r. Ayajonisi. Endi mana shuncha guvohlar orasida haqiqatan men sizni yaxshi ko'raman. Jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Meni baxtimga, nevaralarimiz baxtiga, bolalarimiz baxtiga, qarindoshlarimiz baxtiga, hammamiz baxtiga sog' salomat bo'ling. Bugun sizga baxtli bo'ling. Oh! Baxt tilaymiz haqiqiy sevgi. Bu hind kinolari emas, bu kelamiz ko'rsatuvi. Biz har doimgidek eng baxtli oilalarni ko'rsatamiz. Jamiyatimizda siz kabi qo'sha qaragan serfarzand oilalar ko'p bo'lsin.